bir ayol eriga aytibdi. Adasi turmush qurganmiz-ku 15 yil bo'pti. Tug'mi, xurasmi, qo'ymi, so'yvaringlik, xudoy qilib 15 yildan beri sizlar yashayotgan ekanman adasi. Iltimos, xudoy qilib qo'y so'yilik, o'chir ovozingni. Nisim tiqamanda 100 ming olib ketaman. Oldin raqosa bo'lganmisiz? Evi? Devonchamisiz qay? Erini jahlishib ketibdi. Nimaga xudoy qilasan? Nimaga qo'y so'ysa, nimaga xorozni qo'y so'ysan? Ana openi so'yish kerak. O'sha bilan uchrashuvga olib chiqqan. Rahmat. Bobo Murodni opasi yashang. Nechta opasi bor Bobo Murod? 3 ta. Rahmat. 3 tami yashang. Rahmat. Rasmga tushamiz. Keling. Rahmat. E'lon, rasmga tushish 5 ming, beldan pasi 10 ming. Rahmat. Rahmat. Endi bir rahmat, salomat bo'ling. Keling, biz ham tushamiz rasmga. Qo'lga tushmasak bo'ldi. Rahmat. Kamerachi, fotoapparatchi olinglar, tez-tez olinglar. Rahmat. Fotoapparatchining teshigi kichiroq ekan. Yashang, salomat bo'ling. Nodira, yaxshimiz. Artis to'yiga artis keladi, gadoning to'yiga gado keladi. Salomat bo'linglar. Sizlar yaxshi o'tiribsizlarmi, erkaklar? Salomat bo'linglar, xudo xolasa. Ilohim kelin bilan kuyov urushmasin, janjal to'polon qilmasin, xudo xolasa. Yengi kelin bilan kuyov urushib, bir-birini o'rtasida gap so'z chiqib, to'ydan keyin bir-biriga shart qo'yibdi. Kuyov boshlabdi. Mana shartim, men dushanba kuni choyxonaga boraman. Osh yegan osh bo'ladimi yo'q, menga farqi yo'q. Men choyxonada qolaman. Chorshanba kuni toqqa chiqaman, mastavi ichgani, baliq yegani, baliq bo'ladimi yo'qmi? Menga farq yo'q, farqashniz. Men qolaman tog'da. Juma kuni suv bo'yiga boraman, cho'milgani, suv bo'ladimi yo'q, menga farq yo'q. Men bolalar bilan qolaman. Sen ham gaplaring bo'lsa gapir debdi kuyov. Kelin xursand bo'lib ketdi. Rahmat menga so'z berganingizga. Mana birinchi orzu, umidim, niyatim bu mana farzandli bo'lishim. Mani ham farzandli bo'lishimga erim uyda bo'ladimi yo'qmi, menga ham farq yo'q debdi. Ilohim bobo Murodga farqi yo'q bo'lmasin. Joy-joyida bo'lsin, xudo xolasa ilohim. Yaxshi o'g'il, yaxshi qizlar bersin. Xudo xolasa nechta farzand tilaymiz. Nechta bo'lsin bolasi, xudo xolasa. Ayollardan so'raymiz. Kuyov tomonmisizlar? Kuyov tomonmisizlar? Ovqat yegani keldinglarmi yoki? Kuyov tomonmisizlar? Ha deb turinglar, hammanglar aniq o'tiribsizlar-da. Nargiz bizani sezib qolishdi. Tez qochib ketdan degan. Xudo xolasa kelin bilan kuyovga nechta farzand tilaymiz? Opasidan so'ray. Ana opasi. Qo'shib tur. Nechta bersin? 10 ta bersin. 5 ta qiz, 5 ta o'g'il. Qarsigilarni ayamanglar. Opasi katta opasimisiz? Katta opasi 10 ta farzand. Katta opasi hozirgi yoshlarning duhi yetmaydi 10 taga. Ukingizga bobo Murod yetadimi 10 taga? Bechoraning rangi oqarib ketdi. 10 ta Oybek aka qo'ysangiz. 10 ta boqish o'zi bo'ladimi? Xudo xolasa o'zingizni nechta? O'zlari tug'magan 8 tani bu yoqqa tiqishtiribdilar. Aprisi, yashang, pochcham shetdanmilar? Olib keldilarmi? Yashang, yashang, salomat bo'ling. Hozirgi xotinlar dangasi bo'lib ketdi. Rossiyaning prezidenti Vladimir Putin chiqib aytdi. Rossiyada rus xotinlar tug'may qo'yibdi. Chiqib e'lon qildi. Ayollar, tug'inglar, har birta tug'iladigan bolaga 1 million rubl beraman deb e'lon qildi. Hamma o'zbek erkaklar Rossiyaga ketyapti. Sizning eringiz qayoqda? Rossiyadan. Shu odam shu yerda o'zida millionlarni ishlayaptilarmi? Yashang, salomat bo'l. Agar bizda shunaqa qonun chiqsa, aynan Navoiyda chiqsa, tamom. Xotinlar roddomdan chiqmaydi. Karavatlar arendaga beriladi. Voy, kampirlar yotib oladi. Rostdan, ilohim tug'ilish ko'payursin, payg'ambarimiz aytganlar. Bizdan ummatlar ko'paysin deb xudo xolasa, a? Boya aytganimizdek, kelin-kuyov urushmasin.